Dasturimiz davom etadi. Navoiydan yana bir holat yuzasidan so'z ochmoqchimiz. Ijtimoiy tarmoqlarda 5 kundan so'ng qotillikka qo'l urishini da'vo qilgan erkakning videosi tarqalgach, bu ko'pchilikni taajjubga soldi va turli bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Aniqlanishicha, ushbu shaxs Navoiy viloyatining Navbahor tumanida istiqomat qiladi. Xo'sh, fuqaro nima uchun bunday qarorga keldi? Navoiylik muxbirimiz ayni holatni o'rgandi. Afsuski, oilaviy kelishmovchiliklarning hammasida bolalar aziyat chekadi. Navbahorlik erkakning ayoli 2020-yilda o'zaro mojaro tufayli Nurota tumaniga otasinikiga ketib qolgan va u qizi turmush o'rtog'ida qolganligi sababli fuqarolik ishlari bo'yicha Navbahor tumanlari arosudiga ajrim va farzandini o'zida olib qolish maqsadida ariza bilan murojaat qilgan. Sud 2021-yil 2-iyunda qizaloqni onasiga olib berish to'g'risida qaror chiqargan. Keyin esa shaxsan men g'idda 5 kun vaqtim qoldi. Yaqinda qotilga aylanib qamalaman. Sababi, men bu qizimga so'z berdim, men tirik bo'lsam, seni hech kim mendan olib keta olmaydi. Bu qizchamga so'z berdim. Men tirik bo'lsam, bu qizchani mendan hech kim ola olmaydi. Yaqinda qotilga aylanaman, 5 kun qoldi, 5 kun. Ijtimoiy tarmoqlarda go'yo qiziga bo'lgan mehri tufayli shunday yo'l tutganini aytib mashhur bo'lgan ota ayoli sudga qizini qaramog'iga olish to'g'risida da'vo arizasi yozish bilan birga nikohni bekor qilish to'g'risida ham da'vo kiritganini aytgan. Ammo uning ayoli, e'tibor qiling, sobiq emas, qonuniy rafiqasi Bahora Turaqulovaning aytishicha hali sudga ajralish to'g'risida murojaat qilmagan. Aslida qizining onasini urib haydagan erkak esa davlatimiz qonunlariga xilof ravishda u bilan rasmiy nikohda bo'la turib boshqa ayolga uylangan. Ergashish kam oldi, meni ustimga xotin olganlar. Men ajrimga bermaganman, faqat bachaga bachani olish uchun ariza berganman Navbahor sudiga. Navbahor sudi qarorni men tomonga chiqardi. Apellyatsiya Navoiyda qarorni men tomonga chiqardi. Alamlaridan TikTokga chiqib, seni o'ldiraman deb chiqqanlar, qizcham qo'rqanidan, Mirsala dadamni qamab qo'ymasin, onamni urib o'ldirib qo'ymasin deb qo'rqqanidan onam meni uraydi, onam meni so'kaydi deb aytayapti. Dadam urmasdi, dadam so'kmasdi deb Mirsalardan qo'rqqandan gapirayotibdilar. Farzandimsiz yashayolmayman. 6 oydan beri men farzandimni ko'rmaganman. Bir zotam bag'rimga quchoqlab bosmaganman. 6 oydan beri umuman ko'rsatmaydilar. Maktabga borib 10 minut 10 minut qo'rqqanimdan ko'rib kelaman. Maktabga borsang oyog'ingni urib sindiraman seni. Kema deb faqat so'knanda nima qilishim kerak? Shu qizcha menga ham kerak. Mazkur holat yuzasidan zudlik bilan tuman ichki ishlar bo'limi, tergov bo'limi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borildi hamda voqeaga hamda holatga oydinlik kiritildi. Shu bilan birga aytib o'tishimiz kerak, ayni paytda tuman hokimligi, tuman prokuraturasi hamda ichki ishlar bo'limi tomonidan qo'shimcha o'rganish hamda surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, mazkur holat yuzasidan sodir bo'lishi mumkin bo'lgan har qanday ko'ngilsiz holatlarni oldini olish bo'yicha ichki ishlar bo'limi tomonidan barcha zarur choralar ko'rilgan hamda holat to'liq nazoratga olingan.